Assalomu alaykum qadrli do'stlar, demak sizlar bilan bugun qanaqa qilib Sony Ericsson telefonlariga temalar sazlat qilishni o'rganamiz. Albatta, temalar sazlat qilish bu juda oson narsalar. O'tgan galgi video urugimizda biz qanaqa qilib Nokia telefonlariga temalar sazlat qilishni o'rgangan edik. Bu gal esa xuddi shu video urugni Sony Ericsson telefonlarida sinab ko'ramiz. Demak, boshladik. Bizga birinchi kerak bo'ladigan narsa bu albatta browser. Browserga kiramiz va mana bu saytga kiramiz. Demak, ushbu ssilka videoning tagida bo'ladi. Demak, sayt kiramiz. Ko'rib turganingizdek, biroz internetim qiyin ishlayapti meni. Hozir ochilib qoladi degan umiddaman. Mana ochildi. Demak, sazda tema so'ziga bosamiz va bu yerdan Sony Ericssonni tanlaymiz. Demak, Sony Ericsson. Bu yerdan bironta bir telefonni tanlaymiz, ya'ni o'zingizni telefoningizni markasi bo'lsa undan ham yaxshi bo'ladi. Agar u yo'q bo'lsa, albatta bironta bir kuchliroq Sony Ericssonni tanlaymiz va o'shanda Sony Ericssonda bir-biriga tushadi degan umiddaman. Demak, men mana buni tanlayman. Zagruzit foto. Bironta bir fotoni zagruz qilamiz. Men amerikanskiy mashina Mustang'ni yig'ib qo'ydim rasmlarni. Menimcha Amerika chiqasi kerak bu mashinani, o'sha uchun menga qanaqadir yoqimli mashina bo'lgani uchun olgandim. Demak, mana bu yerda Menda mishkada hozir biroz xatochiliklar bor, ya'ni mishkam yaxshi ishlamayapti, o'sha uchun rasmni polni ololmayapman. Demak, kesib oldim men kerakli joyni. Demak, mana. Demak, dash so'zini bosamiz va bu yerda o'zingiz bilsangiz, Sony Ericssonning ichki tarafi. Demak, bu yerga ham biror nima qo'yishimiz kerak. Demak, bu yerga qanaqa svet yarashadi? Bu yerga bironta bir yarkiroq. Hozir juda ham katta rasm tashadim. Ochiladimi-ka yo'mi-ka buni hali bilmadim. Demak, sinab ko'ramiz hozir. Rasm negadir qiynalyapti. Zagruzit qilishga rasmlarni biroz kichikroq holda qilishim kerak edi. Afsuski, buni ilojisi bo'lmadi hozircha. Internet pastligi uchun menda biroz rasmlarni qo'yish qiyin bo'lyapti. Demak, mana qo'yildi. Demak, iloji boricha qattartiraman. Demak, mana shunaqa holda qo'yamiz endi, iloji yo'q, noilojlikdan. Demak, yana dash so'zini bosamiz. Telefonlar telefon qilgan paytda qanaqadir rasm chiqishi shartmi? Keling, bu narsa bizga shart emas. Xohlasangiz bironta bir rasm qo'ysangiz bo'ladi. Dale. Neprijatni vizov, bu ham kerak emas, o'zini holda turgani yaxshi. Dale, bu ham, dale, gotov. Demak, ko'rib turganingizdek, mana bularga ham qo'ysa bo'lardi, biz qo'ymadik, chunki menda hozir internetda biroz problemalar bor, ya'ni internetim yaxshi ishlamayapti. Demak, skachat so'zini bosamiz, ustanovkamizni temasi, ya'ni bizni temamiz. Va bemalol endi mana bu temani Sony Ericsson telefonlarga tashab bemalol tema qilib olishda iloji bor. Bu rasmlar joyiga o'zingizni suratlaringizni ham qo'ysangiz bo'ladi. Men albatta mana bu rasmni ham qo'ymoqchi edim. Ko'rib turganingizdek kastelni rasm, lekin afsuski ushbu rasm 1 MB joyni olar ekan. Buni men qo'yishim uchun 5 minutlar vaqtim ketadi. Video rok cho'zilib ketadi. Demak, biz qanaqa qilib Sony Ericssonlarga tema yaratishni o'rgandik. Sizlar bilan Tangirov Sanjar bo'ldi. Albatta video uruqlarimizni kuzatib boring. Xayr, sog' bo'ling.